assalomu alaykum ko'rinmas dunyo kanalimizga xush kelibsiz kanalimizda taqdim qilinayotgan dunyo tuzilishi insondek murakkab tuzilmaning va olam bilan insonning uzviy munosabatlari borasidagi mavzular yetarli darajada murakkab bo'lganligi sababli ularni hayotiy misollar aniq izohlar yordamida to'ldirish uchun savol javob formatidagi videolarni ham tayyorlashni maqsad qilib qo'ydik va bugungi eshituvimiz ilk marotaba savol javob formatida beriladi hamda bugungi efirning mavzusi koinotning ikkita ulkan ayol va erkak energiyalari to'g'risida bo'ladi demak tinglovchidan kelgan savol ayol va erkak energiyalari o'zi bu nima hammaga ma'lumki bu olamda barcha holatlar juftlikda yaratilgan va bu holat olamning qarama qarshiliklar qonuni ayol va erkak tamoyillar va boshqalar bilan belgilanadi ya'ni tun kun bor yorug'lik va zulmat ayol va erkak ijobiy va salbiy va hokazo endi olamning eng poydevor tamoyillari bo'lgan ayol va erkak energiyalariga izoh berishdan oldin aslida ruhning jinsi yo'qligi ayol va erkak esa bu insonni moddiy hayotda namoyon bo'lishining qirralari ekanligini anglash lozim va bu borada tushunish kerak bo'lgan bir nechta asosiy narsalar mavjud shu narsalar haqida aqlingizda aniq tasvir yaratish o'zingiz bilan yaqinroq tanishishda yordam beradi erkak va ayol bir tomondan bir butunning yarmi boshqa tomondan esa ular to'la qarama qarshiliklar farqi ularni bir biriga jalb qiladi ular qanchalik boshqa boshqacha bo'lsalar ularning o'zaro jozibasi ham shunchalik kuchliroq chuqurroq bo'ladi erkakning dunyo qarashi ayolning dunyoqarashidan albatta farq qiladi va hozir gap yaratuvchi tomonidan eng dastlab yaratilgan asl toza erkak va asl ayol energiyalari haqida ketadi avvalambor mohiyati bo'yicha erkak bu g'oya ayol tamoyili esa bu yaratuvchi ijodkor energiya ijodkor kuch hisoblanadi mana masalan ayol doim kimnidir sevishni istaydi bolasini oilasini opa ukalarini ota onasini uyini va hokazo erkak esa doim aqliy jarayonda ayolning ongi ko'proq tanasiga bog'liq erkak esa boshi bilan yashaydi orzulari bilan ya'ni erkakni odatda mavhum savollar qiziqtiradi insoniyat kelajagi yulduzlar boshqa sayyoralardagi hayot ayolni bu narsalar qiziqtirmaydi u ko'proq hayotiy yerga yaqin tanasiga yaqin tashvishlarga qiziqadi uning qiziqishi juda hayotiy u hozirgi kunda aynan mana shu yerda va hozir nima bo'layotgani unga qiziq erkak esa hech qachon bu yerda va hozirgi damda emas uni aqli har doim boshqa joyda kezib yuradi ayol irratsional ya'ni intuitiv erkak esa mantiqan erkak aql idrokidan foydalanib muammolarni hal qiladi ayol esa qoida tariqasida aql bilan yashamaydi albatta ayol ham juda aqlli lekin intellektual emas ayol hayotga ishonib yashaydi erkak esa doim so'roqda shubhalarga to'la ayol bir nimani kutib yashaydi erkak esa harakatda ayol qabul qiluvchi agressiyasi umuman yo'q ichki xotirjamlikda sezgir erkak esa doim xavotirda agressiv notinch va doim izlanishda ayolni tanasini o'zi uni psixikasini belgilab beradi chunki uni tanasida boshqa hayotni yaratuvchi bachadon joylashgan aynan shu sababli u qabul qiluvchi bo'lishni tabiat tomonidan belgilangan u tajovuzkor emas u qiziquvchan emas so'roq qilmaydi shubhalanmaydi chunki bularning barchasi tajovuzning bir qismi hisoblanadi erkak esa shubha qiladi u qiziquvchan u doim izlanishda ayol energiyalari bu noziklik sevgi qabul qilish yumshoqlik va ayni paytda ijodiy kuch erkak energiyalari bu chidamlilik ishonch himoya mentallik qat'iylik hisoblanadi erkak energiyalari o'z kuchlarini va diqqatni tezda jamlash qobiliyatiga ega va ular arzimas narsalarga chalg'imaydilar va maqsadga har qanday yo'l bilan erishish uchun aniq vektor aniq yo'nalish tanlaydi maqsadga e'tibor qaratish esa atrofda nima bo'layotganini ko'rishga imkon bermaydi ayollik energiyalari esa aksincha bu aniq e'tiborga ega bo'lmagan va har doim atrofdagi barcha mayda narsalarni detallarni payqaydigan energiya barcha insonda ikkala energiya ham mavjud va ular har xil bo'lgani bilan teng erkak va ayol o'rtasidagi farq faqat ikkita energiyalar darajasida hozirgi zamonda masalan ko'plab ayollar boshiga turli mas'uliyat tushgan sababli o'zlarida me'yordan ortiq erkak energiyalarini rivojlantirishgan ya'ni juda ham ko'p ayollar agressiv bo'lib ketgan erkaklar esa aksincha irodasiz mas'uliyatsiz shaxslarga aylanib nimandir kutib yashayaptilar ayol masalan oltmish foiz ayol qirq foiz erkak bo'lishi mumkin erkak esa ellik bir foiz ayol va qirq to'qqiz foiz erkak bo'lishi mumkin chunki har bir insonda ikkalasidan ham mana shu ota onasidan energiyalar bor shu bilan birga inson qotib qolgan emas statik emas balki dinamik energiyalari doim o'zgaruvchan jarayon hisoblanadi erkak va ayol bu shunchaki urg'ular bu sobit narsa emas shu sababdan ba'zida inson ko'proq ayol va kamroq erkak bo'lishi mumkin ba'zan esa aksincha ko'rinib turibdiki har bir energiyani ijobiy va salbiy tomonlari bor ekan ayolda masalan mehr muhabbat ishonib kutish qabul qilish ishtirokchilik bilan birga rashk egalik hissiyoti va juda ham moddiy narsalarga bog'langanlik bor erkakda esa harakat qiziquvchanlik qı izlanuvchanlik yangi narsalarni o'rganish bilan birga doimiy shubhalar xavotirlanish agressiya faqat aql bilan yashash hislatlari mavjud va qachonki ayoldagi irratsional intuitivlik ma'lum sabab asoslarga tayansa ishonchi so'roqlarga kutishi harakatga erkakdagi harakat tinchlikka xavotir xotirjamlikka shubhalar ishonchga tayansa va o'zgarsa mana shu ikkita tamoyilning muvozanatda ishlashiga erishish mumkin bo'ladi ya'ni hayotda bu qanday qo'llaniladi masalan ayol shunchaki ishonmasdan hayotdagi u yoki bu hodisa haqida mulohaza yuritib aqlini ishga solib nimaga shunday deb savol berishni boshlasa yoki erkak keragidan ortiq shubhalarga berilmasdan xavotirlanmasdan o'z aqliy jarayonlarini mantiqdan tashqariga ham yo'naltirsa ya'ni intuitsiyasini yoqsa yoki ayol mavhum bir narsalarni kutmasdan o'z ichki istaklari bilan tanishib ularni ro'yobga chiqishi uchun harakat qilishni boshlasa erkagisi ko'proq o'z hissiyotlariga quloq solib o'zida ishonchni rivojlantirsa mana shunda ikkita tamoyil uyg'unlikda ishlashni boshlaydi aynan shunday tarzda ikkita energiya ayollik va erkak energiyasi bir birini to'ldirib turishi joiz bugun bizlar bilan bo'lganingiz uchun rahmat keyingi ko'rinmas dunyo sayohatida sizlarni albatta kutib qolamiz agar qiziqish uyg'otgan bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling qiziqarli sharhlaringizni yozib qoldiring va videolarimizni kuzatib boring